Assalomu alaykum, sizlar bilan yana men. Agar 100 taga chiqsak, obunachilarimdan biriga shu akkauntni sovg'a qilaman. Hamma obuna bosib tashlasin, like, comment. Eng aktiv obunachiga jonli efir streamda shu akkauntni bermoqchiman. Akkaunt tanishtirib chiqaman, holatini ham ko'rasiz. Hammasi yaxshi kuchaygan o'yinchilar. Bugun 100 taga chiqaylik tezroq. Obuna bosib tashlanglar tez. Akkaunt holati juda ham yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar. Horizontda olmos 6927 ta tanga. Yana bitta qora bemalol olsangiz bo'ladi. Faqat siz tez obuna bo'lishingiz shart. Faqat tez obuna bo'ling. 100 taga chiqaylik bugun shu akkaunt obunachilarimdan biriga sovg'a qilinadi. U ham siz bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun tez, faqat tez obuna bo'lamiz. Akkaunt juda ham yaxshi. Mana hamma pul bo'lgan o'yinchilar. Bitta bu yerda Olisen ham bemalol pul qilsangiz bo'ladi. Almas bor, kuchaytirgich bor. Olisen pul qilasiz. Qora kuchaytirgich ham bor. Xullas bugun tezroq 100 ta bo'laylik. Oxirgi gapim, tez bo'linglar. Bu sizga nasib qilishi mumkin.